Shakar pashchasini fosh qilgan Anora. Jurnalist Anora Sodiqova fosh qilgan Shakar pashcha haqida. Mirabror Usmanov oilasi O'zbekistonni talagan Putinist generallar bilan qudoanda xoinlardir. Marhum Mirabror Sovet paytida Toshkent restoranlari boshqarmasini talagan. Mustaqillikdan keyin Karimov va Rustam Azimov oldidan ketmay kabinetidan ishlab, yotib va oxiri kabinetida vafot etgan. Bir necha marta gaplashganman. Muomala madaniyati yuqori va o'zini kamtar ko'rsata olar edi. Salim Abdullayev Xofir Rahimovlarning qoradori biznesdan tushgan pullarini yuvib, dazmollab beradigan sohani umr bo'yi boshqardi. Usmonovlar oilasining g'arb banklardagi hisob raqamlari AQSh Moliya vazirligi hakerlari tarafidan fosh qilingan. Hujjatlar bir necha millionlik sahifalik va Usmonovlar oilasiga oid pullarning qaysi bankdan qaysi ofshorga chiqib ketgan yoki kirib kelgani transaksiyalari ko'rinib turibdi. Hujjatlarni tadqiqot qilish uchun ozgina inglizcha, fransuzcha, nemischa bilish kerak. Hujjatlar turgan veb-sayt. Hokimiyat biron o'g'irligi fosh qilinsa, darrov xalqaro kuchlar yoki o'z raqiblaridan gumonlanadi. Anora Sodiqova fosh qilgan hujjatlarga o'xshagan hujjatlarni xalqaro tashkilotlardan topib, kallasini ishlata oladigan har jurnalist o'rganib maqola qila oladi. Qayerda unday kallali mar jurnalistlar? Anora Rustam Azimovning jiyani bo'lishi mumkin, ammo Rustam hali biron marta o'z rahbarligi davrida semirtirilgan Jahongir Usmonovlar sulolasini fosh qiladigan jasoratga erishmadi. O'zbekistonni talon qilayotganlar haqida millionlarcha sahifalik hujjatlardan bir necha sahifasini ochiqlagan Anora Sodiqovaning orqasida jasoratidan boshqa kuch turmaganligiga ishongilari kelmaydiganlar g'iybat qilishmoqda. Safar Urganji, 15 aprel 2022 yil.